bir bor. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Kichkina yutuqlarni ham katta nishonlaydigan odamlardan ekansiz, a? Ha, man anu motivatorman komandada. Yutqizishni yomon ko'ramiz. Mana hozir, Xudoga shukur, yutyapmiz. Siz komandadamisiz yoki gol, shu penalti urishga keldingizmi faqat? Man ham penalti tepishga, ham o'ynashimga ruxsat berishdi. Endi hozir основной состав imiz borligi uchun mana hozir yutib olsak, Xudo xohlasa, keyingi anu safar tushamiz. Benom bilan. Benom, yes, yes, Barsa chempion. Benom bilan bironta ramzlaringiz bormi? Да, yo'q, biz media komandada bitta komanda bo'lganmiz, Arslonda. O'sha yerda bo'lganimiz uchun hammamiz друзья miz, jigarlarimizni keyingi kuni ko'ramiz, Xudo xohlasa. Sizlarga bo'lmasa Omad, Benom. Benomga ham omad, sizlarga ham omad. Rahmat. Sog' bo'ling. Chochilaringizga gap yo'q. Конечно. Oh, you touch my tra-la-la.